Milliy terma jamoamiz o'yinlarini qabul qiladigan mundial stadionlar haqida qiziqarli ma'lumotlar. Birinchisi, Estadio Azteca, Meksikadagi eng mashhur stadion. U 1966-yil 29-may kuni ochilgan. 87 ming muxlisni sig'dira oladigan Lotin Amerikasidagi eng katta stadionlardan biri hisoblanadi. Estadio Azteca FIFA Jahon chempionati finalini 2 marta o'tkazgan yagona stadion. Bu finallarda Pele va Maradona o'z tarixiy o'yinlarini namoyish qilgan. Asrning eng yaxshi goli ham ushbu stadionda Maradona tomonidan urilgan. Ikkinchisi, AQShning Houston shahrida joylashgan NRG stadioni 2002-yilda ochilgan. 72 ming muxlisga mo'ljallangan. Amerikancha futbol tarixida birinchi bo'lib tom qismi yopilgan maydon hisoblanadi. Stadion turli turdagi tadbirlarni, konsertlar, xalqaro futbol, basketbol, ko'rgazma va boshqa ko'plab ko'ngilochar voqealarni bir joyda o'tkazishga imkon beradigan mega arenaga aylantirilgan. Uchinchisi, AQShning Atlanta shahrida joylashgan Mercedes-Benz 2017-yilda barpo etilgan 71 ming sig'imli stadion hisoblanadi. Stadion ichida maydon bo'ylab ulkan halqa shaklidagi video ekran bor. Yana bir ma'lumot, Jahon chempionatining 2026-yilgi bahslarida ushbu maydonlar FIFAning marketing talablariga ko'ra shahar nomlari bilan ataladi. Eslatib o'tamiz, 2023-yil ushbu stadionda O'zbekiston milliy terma jamoasi Meksikaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvini ham o'tkazgan edi. Uchrashuv hisobi yodingizdami? Agar yodingizda bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring.